Og'zingizni ochmasdan keting faqat. Jinni mana, jinni mana, jinni mana. Taksistlik qilaman demay o'l. Taksistlik qilaman demay o'l. Moshina minishni bilmasang o'zi, ey. Moshina minishni bilmasang, moshinam ham yo'q oldi endi. Endi o'zimga ham taksi kerak. Assalomu alaykum. Здравствуйте. Здравствуйте. Можете остановиться? Shu kunlar ham bormidi boshimda? Ey, shu Ha, qama ina inimgir jonimdan to'ydim, qama. O'zi hammang meni qamamoqchi bo'lib yuribsan, qama. Onang demgir. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Ey, shular yangi jinni keldi bu yerga. Onang demgirlar. Nima gap? Nima gap? Hayotda to'yganman. Bo'ptimi? S W S menga foyda beradimi bular ish qilib? Davay. Davay Roro. Tozala, dastni emsin. Kibrni sindirish uchun tozala. Oh, pol artar ekanmiz. Lekinchi zona qatta narsa, eshiting. Har bir kunim meni har bir kunim har bir oyda o'tdi davrak ishoning. Ishoning, biz qotgan non yeb yashayotib o'tirdim men, qotgan non yeb. Mol yeb. Peshonangizga tatuirovka chizib olishingiz kerak edi. Davay tatu bosam, men zonaga kirib chiqdim-ku. Davay! Qolgan pulimga tatu bosib yuboraman. Ketdik davrak tatu salonga boraylik men. Mana yerdan chapdan Yaxshi. Vor deb yozdirib oling. Vor deb, Roro vor deb. Men zonadan chiqdim men hozir. Hozir chiqaman dar. Tanimay qolsangiz. Ammo shortiga qaranglar, yurakchani shorti kiyib, tursi kiyib olgan ekan. Mayitimga bostirib yuborayin bitta. O, mana. Yaponcha men vorman degan yozuv mana. Vor. Vor zakoni degani. Mashina bosaman.